O'lsang kim yig'laydi? 41-bob. So'rashni o'rgan. Xitoy maqolida shunday deyiladi. So'rayotgan odam 5 daqiqa ahmoq bo'lib ko'rinishi mumkin. So'ramagan odam esa umrbod ahmoq bo'lib qolaveradi. Bu menga yaqinda ko'zim tushib qolgan bir gazeta e'lonini eslatdi. 28-noyabr kuni soat 4da falon ko'chadagi xo'jalik do'koniga sarg'ish zamsh paltoda kirib kelgan go'zal qiz. Biz siz bilan jurnallar peshtaxtasi yonida to'qnashdik. Siz bilan yana uchrashib, gurunglashishni xohlardim. Shundan keyin erkakning ismi va telefon raqami berilgandi. Qismat bu odamga orzusidagi ayol bilan uchrashishi, tanishishi uchun ajoyib imkoniyat yaratgan. U esa qo'rqib ketgan va hammasini barbod qilgan. Endi esa go'zal notanish ayoldan hech bo'lmasa telefon raqamini so'rab olmaganidan afsusda. Va uni topish ilinjida gazetaga e'lon berish bilan o'zini andarmon etmoqda. Qancha ko'p so'rasangiz, shuncha ko'p olasiz. Biroq risoladagiday so'rashni ham uddalash uchun mashq qilish lozim bo'ladi. Muvaffaqiyat urinishlar soniga bog'liq. Qadim donishmandlar ta'kidlab o'tishganidek, nishonga tekkan har bir o'q yuzlab xato otishlar natijasidir. Yaqin hafta ichida o'zingizning so'rovchi mushaklaringizni mashq qildiring. Istalgan restoranda yaxshiroq stol ajratishlarini so'rang. Muzqaymoq qahvaxonasida tekin sharbat, samolyotda esa aviakompaniyadan sovg'a. Siz hatto tasavvur ham etolmaysiz. O'zingiz xohlagan narsani chin dildan so'rasangiz bas. Hayotingizga ezguliklar oqimi qanchalar shiddat bilan bostirib kiradi. Yoddan chiqarmang. O'zi istagan narsani so'ragan kishi so'raganiga ega bo'lishi mumkin. So'ramagan odamda esa bunday imkoniyatning o'zi yo'q. So'rash mahoratining afzalliklari haqida menga uchragan eng yaxshi kitoblardan biri mening do'stim va hamkasb notiq Mark Victor Hansen o'ziga baho berish bo'yicha mutaxassis Jack Canfield bilan ham mualliflikda yozgan Olovuddin omili kitobidir. Kitob amaliy maslahatlarga to'la. Bundan tashqari, unda kishini ilhomlantiradigan bir olam iqtiboslar ham joy olgan. Misol uchun Somerset Maemning mana bu gapi. Hayot g'alati narsa. Agar eng yaxshisidan boshqasini olishga ko'nmasang, aynan o'shani olishing ham mumkin.